Assalomu alaykum. Bitta kommentariyda o'qib qoldim. Mamaliga yasadim, xolodilnikka qo'yganimdan keyin ertasi kuni ertalab olsam, yopishqoqligi yo'qoldi deb. Hozir men ham mamaliga yasadim. Xudo xolasa juma sham yakshanba baliqqa ketmoqchimiz. Hozir mamaliga yasadim. Mana shu bu morozinlik. Bular makkaylar, nasadishni, zakормishni, mana shu to'la hammasi mamaliga. Mana hali muzlamagan mana. Hali boyagina qo'ydim mamaligani. Endi bu xudo xolasa mana hammasi svejiy. Svejiy hammasi. Muzlasin, keyin ko'ramiz. Aziz obunachilar, mana mamaligamiz ham muzladi. Mana muzladi, endi eritib, keyin tekshiramiz. Mana muzlab bo'ldi. Haqiqatdan mana yopishmayapti. Yopishmayapti. Men makkay qaynab chiqqandan keyin bir marta мясорубкаdan o'tkazaman morozinlikka qo'yaman. Qachonki kerak bo'lib qolsa, biron baliq oviga chiqadigan bo'lsa, o'shani kechqurun eritaman. Endi olib qo'yaman, eriydi. Keyin yana мясорубкаdan o'tkazaman. Hozir ko'zlaringiz oldida mana bu mamaligani qancha мясорубкаdan o'tkazsangiz, shuncha yopishqoqligi ham zo'r bo'ladi-da. Chunki maydalanadi-ku. Juda ham mayin bo'ladi. Shunchalik yopishqoqligi zo'r bo'ladi. Mana hozir keraklicha ko'rsatish uchun o'tkazdik. Mana endi qarang, qanday yopishadi. Yopishqoqligi dahshat.